Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bu Gameplays kanali. Hammaga mashhur, ko'pchilik taniydigan Blur o'yinidan o'zim o'ynab o'tirib bir ajoyib bug topib oldim. O'yindagi bug xatolik shundaki, o'yinda trassada aynan orqada qolib ketayotganingizda juda ham asqotadi, chunki bu bugni ishlatgan holatda deyarli trassani yarimidan uzoqroq masofadan chiqib kelasiz. 20-o'rinda ketayotgan bo'lsangiz ham, videoda ko'rsatganimdek, 1-o'ringa chiqib olishingiz mumkin. To'g'ri, bu bug ishlash uchun Blur o'yinni biroz eskiroq versiyasi bo'lish kerak. Qolaversa, hammasini men ko'rsatgandek qilishingiz kerak. Bu bugni men Blur o'yinidagi Amboy nomli kartada ishlatib ko'rdim. To'g'ri, o'yinimiz bugdan foydalanganimizni sezib, biroz to'g'irlashga harakat qildi, lekin ko'rib turganingizdek foydasi bo'lmadi. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang.